Yerda beti mana shu yerdan ekan. Xo'p. O'shanda tizzamdan baland bo'lyapti ekanda. Kimdir itni urib yuboribdi. Itni urib yuborib, shu yo'l chekkasiga tashlab ketibdi. O'lgan. O'shani ko'mib yuboraman shu yerga. Bu soyga ha, kimdirlar tashlab yuboradi. Men shunaqa qilishni xohlamadim. Ko'mib yuboramiz. Mana qonni rangi ham turibdi. Jinday kichkina kovlabmanda yana yonidan olaman aka. Endi sig'di mana. It ham kattaroq it ekanda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.